Hay, sen bu yerde yalnız yaşamaysan ko, nige kendi bana gelsen? Nige? Endi meni romantik tarzda ko'rasan. Yaxshi. Bugundan e'tibor beraman. Shuningdek, sinab ko'rish baribir yaxshi, joy ham keng. Bu ham to'g'ri. Buni kechiraman deb o'ylamagandim. Jonamuk, sen qaytishni istaysanmi? Nega bunday o'ylayapsan? Hozir 18-daman. Komiksga qaytsam ham shu holda qolaman. Ortga qaytasanmi? Yangi soat oldim. Chiroylimi? Soatmi? Soat taqishni yomon ko'rar eding-ku. Bu soat Jonaukning sovg'asi. U senga sovg'a berdimi? Mana. Agar xalaqit berayotgan bo'lsa, taqishing shart emas. Xalaqit qilmayapti. Agar tashlab yubormoqchi bo'lsang, qaytarib bera qol. Men uni taqib yurmoqchiman. Xo'sh, qayerga boramiz? Yaqin atrofda mazali taom bor. Nega avval bormaganmiz? Yaxshisi kerak emas. Hozir kayfiyatim yo'q. Men ham ketdim. Ertaga ko'rishamiz, maylimi? Hoy, Namukun, to'xta. Ishonish qiyin. Bugun Namukka nimadir bo'ldimi? Qoyil, Soyon universiteti. Buni o'qisam men ham u yerga bora olamanmi? Sonyodek aqlli odamni joyi emasmi? Xayolingda har bir yo'l Sonyoga yetaklaydimi? Aytgancha nima olding sen? Bu nima? Bugun fojiali kunmi? Nega aytmading? Biz hammamiz ma'lum bir vaqt chegarasida yashaymiz. Har kuni o'limga yaqinlashyapmiz. Jinursan, nima qilding? Men Hasanni qabul qila olaman, lekin seni emas. Mening daftarim. Jinursan, cho'namuk effekti. Bu uchun uzr. Sen ham Sonyoni qarshisidagi nishonga aylanib qolma. Bu kabi taqdirlash qanchalar zerikarli. Sonyo qanday chidadi ekan? U juda sabrli. Yaxshi. Mazali. Shuningdek, shirin ovqatlar g'azabni bosadi. Shunaqa bo'lsa yuzingga tiqqazma. Qanday yeyishni o'zim hal qilaman. Ha, to'g'ri. Oldidagi sevgan qizimni. Menimcha shunaqa, uni yuziga tegdi, ko'rdingmi? Bolalar, nimadir muammo bormi? Ha, siz Noya Jon emasmisiz? Sizni ko'rib hayron qoldik. Ha, men Ye Junman. Selfiga tushmoqchimisiz? Ha. Men do'stlarimda bu narsalarga tortishni xohlamayman. Do'stligingiz ko'rinib turibdi. Sizlarga rahmat. Rahmat. Sizga ham. Ajoyib super yulduz. Seni talabalar ham taniydi. Buni olib qo'yaman. Nimaga? Bunday qila olmaysan. Bilaman. Lekin undan foydalanib bo'lding. Ko'p ishlatmagan bo'lsam ham unga o'rganib qolibman. Hoy, Jonamuk. Nima? Men seni nimadir qilib xafa qildimmi? Yo'q, nima bo'ldi? Unda nega bunday qilyapsan? Bir necha kun oldin qolishingni aytgan eding. Endi esa ketaman deyapsan, nimaga? Nega endi komiksga qaytmoqchisan?
Nega? Fikrimni o'zgartirdim. Shu xolos. Nima? Sen meni uyda xohlamaysanmi? Demak sen yo'q. Bu bola yo'q. Sen bu komiksdagi qahramonmisan? Ha, haqiqiy chondan bo'k. Hazillashyapsizlar. Bu odatiy qarshi olish. Menimcha ishonishingizga majburlay olmaymiz. Nega har doim suv bo'lishi kerak? Endi ishonasanmi? Minjung, qancha vaqtdan beri bilasan? Qanchadan beri? Uchalangiz meni aldab yuribsizmi? Nima? Biz senga aytamiz-ku, sen bizga ishonasanmi? Xuddi hozirgidek. Jonovuk, meni uyimda qolishing mumkin. Nima? Sonya uchun noqulaylik keltirayotgan bo'lsang. Bezovta bo'layotganim yo'q, men unga o'rganib qolganman. Uning mas'uliyatini o'z zimmamga olganman. Mayli. Albatta qolishi mumkin. Bu ajoyib bo'ladi. To'g'rimi? Kira qol. Sonyoga bu keraksizdek ko'rinibdi. Shuning uchun undan oldim. Uni ko'rinishi ham yoqmabdi. Yolg'on gapirma. Sonyo shunaqasini yoqtiradi. Ehtimol bir lahzaga bo'lishi mumkin. Sonyoni unchalik yaxshi bilmaysan. Xuddi uni anchadan beri biladiganga o'xshaysan. Men esa uni 4 yildan beri bilaman. Agar uni 4 yildan beri bilsang, nega unchalik anoqmasdan? Ramyon keldi. Minjung, shuni bilasanmi? Biror kishi to'satdan o'zgarsa u o'ladi. Chonamuk o'ladi demoqchimisan? Men uni o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Hoy, sen nega buncha xafasan? Jahon chiqdi. Xafa bo'lganim yo'q. U bir necha kun oldin aytgan edi. Aniq nimadir bo'lgan. Hoy, orangizda nimadir bormi? To'g'rimi? Ha? Ey xuddo, kulgimni qistatma. Ozgina yeb o'ylab ko'r. Yaxshi, ozgincha yeyman. Nega buni kiyib olgansan? Shunchaki men yoqdi. Bilganingni qil, ovqat ye. Uff. Ko'zingga qarasang bo'lmaymi? O'zingga. Hey. Ertaga nima yeymiz? Ramyon. Undan ramyon. Sonya bilan har kuni turli narsalar yer edik. Bu uchun totbok yeb pishirardim. Lekin buni hamma uchun ham pishiravermayman. Eshit. Hozir meni vaziyatimga ramyon ma'qulroq. Shunaqa ekan bor narsani qadrla. Bundan tashqari tezroq ortingga qaytishing kerak. Bilasan, Han Sonya qattiq gapirsa ham qattiq qo'l emas. U bilan birga yashagansan, buni bilsang kerak. To'g'ri. U muammoga duch keldi. Atrofidagi odamlarni unutib qo'ydi. Uni o'zidek bo'lmasligi uni hayotini qiyinlashtiradi. U men tufayli shunaqami? Balki, lekin ketishing kerak. Buni bilaman. Sen ketsang, uni oldida men qolaman. O'sha vaqt Namukon juda yomon ko'rib ketdi. Sonyoning oldida butun umr qololmasligidan o'zini yomon ko'rdi. Yaxshi bor.
Men ketmayman. Uyingda namu kun yashamasa, men yashasam maylimi? Meni shunchalik yaxshi ko'rasanmi? Yo'q. Aksincha sen emas, uying yoqadi. Shunaqami? Menga maktabdagi shovqining yetarli, uyda chida olmayman. Yo'q. Hoy. Namukun rostdan ham o'lmaydimi? Nega unday deysan? Nega u o'lishi kerak? Negadir u odamlardek harakatlanyapti. Birdaniga o'ziga cheklovlar qo'yapti. Nimani ko'rayapsan? Ha, hech narsa. Qaysi Sonyoga yoqadi, Todboki? Sonyo nimalarni yoqtirmaydi? Uni devorga taqashni, jahli chiqishini va dars qilishga xalaqit berishganini. Ehtiyot bo'ling. U ortga qaytmasa, unda o'zgarishlar sodir bo'ladi. Tez-tez uxlay boshlaydi. Hayotligini yo'qotadi. Oxir-oqibat o'ladi. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Ortga qatmasang o'lasan. Shu sabab menga be'tibor bo'lib qolgan ekansan. Seni tashvishga solishni istamagandim. Nega? Meni qo'yib yubormaydi deb o'yladingmi? Qaytmasang o'lasan. Buni tushunmaydi deb o'yladingmi? Biroq biz boshqa uchrasha olmaymiz. Yomon odam bo'lib unutilish bundan yaxshi. Unaqada yomon odam bo'l. Bu faqat sen uchun yaxshi bo'ladi. Nima, bular faqat sen uchun muhimmi? Ikkimiz ham ortga qaytgan uchun qanchalik qayg'urdik. Hoy, nima o'zing yolg'iz hal qilmoqchimisan? Qanday qilib senga nimadir bo'lganda? Men nima qilgan bo'lar edim? Kechir. Hoy, cho'namoq. Cho'namoq. O'sha vaqt sonni tushunib yetdi. Namukun bilan ayrilishni yuragi istamas edi. Sonyo. Cho'namoq. Endi birgalikda uyga ketamiz. Albatta. Lekin senga beradigan narsam bor. Beradigan? Aytgan gaplarimni qaytarib olaman. Buni hech kimga berma. Bu seniki. Albatta. Boshqa hech kimga bermayman. Bu ham cho'namoq effektimi? Komik sayda va dramalarda ko'rganman. Ularda har doim qo'llar bir-biriga tegib turadi. Yo'q. Buni ataylab qildim. Mushukcham. Och qolib ketdingmi? Jo'qaros. Boshqazoning boshqa narsa deyapti. Balki yer qimirlagandir. Men oldinroq borib, biror nima tayyorlab qo'yaman.
Hoy, senga yugurish mumkin emas. Hammasi yaxshi. Sonyo. Nima bo'ldi? Hayronman. Qo'ng'iroq qilishingni kutmagandim. Nega hech qachon telefonda gaplashmagan ekan? Lekin o'zim har doim qo'ng'iroq qilardim. Shunaqami? Shuni aytmoqchi edimki, Chonnamuk meningga qaytdi. Uning ahvoli yaxshi emas. Unga nimadir bo'lishidan xavotirdaman. O'ylaymanki, u men bilan bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Shunaqa bo'lishini xohlaysanmi? Ha. Sonyo. Men har doim seni qaroringni qo'llab-quvvatlayman. Bu safar esa bunaqa qila olmayman. Nega? Nega bunday deyapsan? Chunki bu men yoqmaydi. Yejun. Men senga yoqamanmi? Ha. Sen menga yoqasan. Chugum sigamyeong.